Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Sizlarga bugun Namangan viloyati Uchqo'rg'on tumani Qo'y Chorva bozoridan boqma hamda semiz buqa narxlarini sizlarga qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. Bugun 13-iyun, hafta kuniga shanba 2026-yil. Akalar, bu yerda har shanba kuni Qo'y Chorva bozori bo'ladi. Sigirlar, buqalar, yaxshilari xudo xohlasa ko'p chiqishdi boshlandi mana bozorga. Xudo xohlasa mana shu boqma buqalar ham sifatlisidan, yaxshilaridan olaman deganlarga narx navolarni yoritib beramiz. Kanalimizga mehmonlar albatta obuna bo'lib, bittadan like turib turaverasizlar akalar. Nechi pul berilyapti bunga? Ha? Aka, nechi pulga berilmayapti? 24 million 100 mingga bu qo'p ishlatyapmiz. 24 million 100 mingga mana shu novvosimiz berilmayapti ekan. Bo'ylari 1.30 plus keladigan. Qirg'izistonda shved buqalaridan mana. Yaxshi o'zgaradigan buqa. O'z nechi pul so'rayapsiz aka? 27 million narx aytilyapti ekan o'zi akalar mana. Semizlar sizlardanmi? Ha? Semizlar. Qaysi semizsizlar? Assalomu alaykum. Bizdan emas. Mana bulardan. Sizlarga emasmi? Egasi yo'q buqalar ham ko'payib ketdi mana bozorda. So'rasang mendan emas, mendan emas. Aka, ey, nechi puldan bo'lib ketdi semizlar? Assalomu alaykum. 65 ta. 65 ta. Endi Bu yaxshi. baqirasiz. Ana edi. Mashani qo'yuvdi, zo'rg'a qochib oldi. Zo'rini olib ketdingiz? Aziz yaxshimi o'zingiz? Zo'rini olib ketdingiz? Aziz yaxshimi o'zingiz? Zo'r. 65 dan qanchagacha bo'lyapti endi? 32 milliondan. Mana ungami? Unga 32 million. Savdosi qanchaga chiqyapti endi? Taroziga qanchadan? 65 ming. Bu pichoq ham uradigan bo'lib qolibdi endi. Ha? 70% yetilgan. Ha. 30% qolgan. 32 million narx aytishyapti. Qancha pul berdi aka? Faqat tarozga. 460 kilo chiqib qoladimi? Ha, keladi. Maqlab bormi? Ana akaniki ana, soni sariq. Nechi pul aka bu? O'zi chiqib turibdi. 26 million 500 ming savdosi bo'layotgan shu buqoni ham. Siz nechi pul so'rayapsiz? 35 mi? Nechi pul aytyapsiz o'zi? 28? Mana 28 million narx aytishyapti. Tarozigachi aka? 66 500, 66 500 dan mana shu buqoni savdosi bo'libdi, taroziga berishmabdi. Mana yaxshi semirib qolgan. Mana semiz narxlari 65 ming, 66 ming bo'layotgan. Mana shu ham 450 kilo plyusda kelaveradi. Yaxshi semirib qolgan. Taroziga 65 mingdan so'rab turishibgan, berishmayapti mana. Oyog'icha 32 million narx aytishyapti, lekin sifati zo'r bo'lib qo'ygan mana shu ham mana. Boqsa ham yaxshi qo'shadigan, pichoqqa ham yaraveradigan bo'lib qolgan. Mana navbatda yaxshi boqma buqa, bo'ylari 1.35 plyus kelaveradigan, 430 kilo plyus minus kelib qolaveradigan veslari ham. Mana oyoq qo'li polvonidan, stakan tuyog'idan. Akalar, hali bu boqma. Boqma, hali yetilmagan, lekin bo'yinlari chiqib qolgan. Lekin suvagi yirik novvos ekan, lekin boqsanglar yaxshi qo'shadi bu. Qaysi kanal aka? Norinchorov. Nechi pul so'rayapsiz aka? 30 kam bor. 31 million kam bor. Qanchaga chiqdi savdosi? 28 million. Mana 31 million kam bor narx aytishyapti. 28 million o'zimi? 28 million savdosi bo'libdi mana. Lekin yaxshi buqa ekan. Bo'yindor, to'shi bor. Mana semiz narxlari, boqma narxlari shunaqa bo'lishyapti. Bunga nechi pul aytyapsiz aka? 30 kam bor. 30 million kam bor. 450 plyus minus kelaveradi veslari ham. Lekin bu sal yaxshiroq semirib qolgan ekan nisbatan. molni olamiz aka. Necha pulga kirdi? 27 qilyapti. 27 million. 27 million savdosi bo'pti akalar. Sifati yaxshi, boqqani ham, qassobga ham tushiradigan bo'lib qolgan. Variantidan. Mana boqmani haqiqiy yaxshilari, yesa o'zgaradiganlaridan. Necha puldan bo'lyapti aka bu qola? Sizdanmi? Amaki necha puldan ovozlar? 26 millionda o'tib beradigan joyi bor. Nechtasi? Ha, nechtasi? 9 tasi 26 milliondan. Mana 26 million kami bor aytilyapti. Qo'yi suyug'iga akalar, mana shu 9 ta ovoz 26 milliondan kam bor. Endi bular kichikroq. Nargilari kattaroq, qo'yi suyug'iga 26 milliondan narx aytishyapti buni. Bunisini bo'ylari 1.35 kelib qolsa, eng chekadagiki 1.20 keladi. Veslariga 300 plus 380 kilo, 390 kilo kelib qolaveradigan mana bu qolarimiz. Qo'yi suyug'iga 26 milliondan kam bor aytishyapti. Shunaqa akalar. Boqmalar ham yaxshi pul bo'lyapti. Necha puldan so'rayapsizlar aka bu qolarga? Qarasang 23 qilyapti aka. 23 million 200 ming. Necha pul aytyapsiz? 24 ga yo'l qo'yib beraman. Arzon u. Ikkala mana 24 million kam bor aytilyapti. Shu buqa ham gardan uzun. Yemga tayyor bu qolar. Vesi 350 kilo plus kelib qolaveradi. Bo'ylari 1.35 plus kelaveradi. Lekin esa boqadigan, gardani uzun, yoqsa semiradigan variantida. 23 million 200 ming savdosi bo'pti. Lekin yaxshi buqa ekan. Kuyla mana boqma. Bunisi-chi? Buni 22,5 qilyapti. 22 million kam bor aytyapsiz. Ha. Bunisini akalar 22 million kam bor. Yig'layapsizmi? Boshqa kishi. 22 milliondan kam bor narx aytishyapti ekan. Lekin mana o'sirasa boqadigan ekan. Nomerini olib beraman shu novvosni egasini. Nomerini ayting aka. 94 lik. 94lik 236 236 291. 91 91 mana aloqaga chiqib ko'ringlar, rosa boqadigan ekan. Mana navbatdagi naslli sifati zo'r buqalar akalar. Veslari 400 plus minus kelib qoladi, bo'ylari 1.25 plus minusga aylanaveradigan sifati yaxshi buqalar. Sizdanmi aka? Necha puldan so'rayapsizlar bularga? Ha, Necha puldan so'rayapsizlar? oltowini olganga 30 milliondan ozgina da o'tib beradi. Akalar mana 6 ta bir joyda olganga mana ko'rib turibsizlar 6 ta. 30 milliondan qancha o'tib berasiz? Kelishamiz. Mana 30 milliondan yetkazib ham berasiz. Yetkazib beramiz. Mana 30 milliondan 30 milliondan kamit beramiz deyapti, lekin oltalasi bir joyga bo'lsa akalar, bunisi kichikroq. Mana katta kichik, juda katta ransa qilib yubormaydi, bir 40 kilo. Lekin mana unda ham sifati o'ta zo'r ekan. Mana shunisi ham, hammasi ham stakan tuyoq. Boqsangiz effekt beradiganida mana 6 ta buqaga bir joyga olganga 30 milliondan kamit beramiz deyishyapti. Xo'p, plus minus kelsa 380 kilo plus minusga aylanaveradi endi qo'yi suyug'iga. Lekin bo'yga nisbatan gardan uzun yo'g'on novvoslar ekan akalar. Mana oltitasini Nariyog'i ham bor ana. oltitasini bir joyga olganga, ha olamiz. Oltitasini bir joyga olganga 30 milliondan kam bor. Nomer ayting aka. 94lik 94lik 775 775 92 52. 92 52. Akalar mana aloqaga chiqinglar, sifati zo'ridan, box effekt beradigan izlaganlarga mana zo'ridan. Mana navbatdagi yaxshi buqalar. Bu akalarimiz o'zi har doim yaxshi buqa olib chiqadi. Mana kalla boshlarini ham ko'ringlar, kasal kusali yo'q. Mana kuraklari yo'q, hammasi bo'zak. Rosa boqmalar. Necha pul bo'ldi aka? Necha puldan bo'ldi? Bilmayman o'shani biladi. Ha, shu. 25 milliondan. Bular necha puldan aka? Qo'yiq suyug'iga. Suyuq suyuqda 22,5 dan kam bor aka. Mana keladi. Hozir quyoshga teskari bo'lib olaylik. Kelaman. Qo'y suviga shu hamma buqa hozir 4 ta 8 ta buqa 22 milliondan, 22 milliondan kam bor narx aytishyapti. Mana bo'ylari 125 плюс минус ga aylanaveradi. Вес iga kelsak, 350 kilo плюс минус ga aylanib qoladi. Hammasi endi qo'y suyug'iga 22 dan kam bor narx aytishyapti mana. Boqma. O'yindor, oyoq qo'li polvonidan izlaganlarga mana. Sifatlari zo'r mana. Hammasi tim qora. 10 tasi bir joyda olgangachi so'rab qolishsa. 21 milliondan kamit beramiz deyapti. 10 talasi bir joyga, akalar, endi bittasini 21 dedingmi deb so'rab olmanglar mana. Hammasi bir joyga 21 dan xayrini qilib beramiz deyapti mana. Yaxshi buqalar. Nomer ayting, aka. 94lik 804 804 51 51 10. Mana aloqaga chiqib ko'rasizlar. Yaxshi buqa so'raganlarga, yaxshi novvoslar, akalar. Novvoslar serob, akalar. Boqmalar ko'p mana. Sekin ko'rsatib boraveramiz mana. Sizlarga mana edi. Yaxshi buqalar chiqdi, shularni ko'rsataylik. Mana zoti bor, yaxshi sifatli buqalar. Mana shved ishqibozlariga shved buqani originalidan. Aka, nechi puldan so'rayapsiz bularga? Sizdanmi? Bilasiz, 30dan. Assalomu alaykum. 30 milliondan kami bor. Mana bo'ylari 1.25 плюс kelaveradigan yaxshi shved buqachalar. Yosh oyligi necha oylik? Hali yoshiga yetmagan buqalar 30 milliondan kam bor narx aytishyapti. 26 yarim. 26 million 500 dan savdosi bo'pti mana. Orqalari ham yo'g'on, yaxshi novvoslar ekan mana. Sifati zo'ridan izlaganlarga. Shved ishqibozlariga, shvedda originallari. 26 million 500 dan savdosi bo'ldi. Nomer ayting, aka. 77lik 77lik 015 015 06 06. 06 Nargilar puli yengil, 06. 25 dan kam. Ikkalasini ham? Bu ikkalasini, akalar, 25 milliondan kami bor ekan. Savdosi 50 million bo'lyapti. Jupiga 50 million savdosi bo'libdi. Endi nargisi sal yo'g'onroq, Buni sal bundayroq 21 so'radi, kelishmasiga. nargini 23 yarim so'radi. Bunisiga 21 million savdosi bo'libdi, sarig'iga 23 Yarim bo'ldi. 23 million 500 ming savdosi bo'libdi. 25 dan kam bor aytilyapti ekan, lekin rosa boqadigan stakan tuyoq, oyoq qo'li polvonidan, gardan uzunidan. Yana qanaqasidan kerak, akalar, mana sifati zo'ridan, baxsili effekt beradiganidan ko'rsatyapmiz mana. Bu ikkalasi ham shu akamizni telefon nomeriga telefon qilaverasizlar mana, qiziqqanlar bo'lsa. Eldor! Eldor! Sifati yaxshi buqachalar. Keyin ketaverasan keyin. Yo'q, прямо emas. Aka, Nova sizdanmi? Nechi pulga? Mana 24 millionga shu gibrid buqamiz sotilibdi. Bo'ylari 1.25 плюс kelaveradigan. Shu buqamiz 24 millionga sotilibdi. Mana sotilgan narxlar, akalar. Реальный sotilgan narxlar 24 millionga sotilibdi. Mana hammanglarga rahmat, akalar, mana qo'ldan kelgancha boqma buqalarni обзор ini qilib berdik. Bittadan like turib kanalimizga yangilar albatta obuna bo'lishni unutmanglar. Hammanglarga rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.